Ko'p yashang, ko'p yashang, baxtli bo'ling. Uylanib jabr yaxshi qilding-da, endi qo'limda hamma ishlarni oladi, idish tovoqlarni yuvadi. Kimga aytyapman shuncha gapni? Kim qiladi shuncha ishni? Kelin xolani supurib qo'ying, ha? Пылесос bilanmi? Albatta, пылесос bilan, boshqa nima bilan? Пылесос bilan hamma joyda yaltirab chiqing, bo'ptimi? Aylanib ketay, jonim. Yaxshimi, oyijon? Toza qilmanmi uyni? Rosa toza bo'pti, buni qarang. Voy. Buni qara, bolam, qaysi mahallani g'ishi ekan bu? Va olma daraxtini пылесос qilgan, qara. Kallasi ishlaganda, biz olmani terib terib yurardik-ku, пылесос qilib bittada olib qo'ya, olib qo'ya, anaqa qilganda. Ma, ye. Sal sho'r bo'lib qolibdi. Sho'r emas lekin. Bu menimcha sizni oyog'ingizda tuzingiz bor-ku, o'shan bilan buni ham tuzi qo'shilib bir-biriga. Men ketdim. Mang qizim. Hammasini oxirigacha yeb tugatib, qolganini oyingiznikiga dasturga qilib yuborasiz.